Uzr, opajon, kechirasiz, ko'rmay qoldim. Ko'zingga qarab yur. Bella opajon, kechirasiz, uzr. Turishingni qara, ko'zingga qarab yur. Assalomu alaykum, opajon. Va alaykum assalom, singlim. Labbay, xizmat. Opajon, sizlarda ish yo'qmidi? Hozir boshliqdan biroq so'rab ko'raychi, nima Boshqa deyishini. xarid bo'laman. Hozir boshlig'i anavi bola bo'lsam, man turib u yerda ikki uchta tok urdirib yuboraman o'zimga, aka. Xo'p, opajon, kutib turaman. Singlim, sizni boshliq chaqiryaptilar. Assalomu alaykum, sizlarda ish yo'qmi? Mamnunman. Ur, ur, Nodir, Mamnunman. ur, ur, Nodir, ur, ur. Lekin dilsiz. Yana ur. Kerak emas. Xo'p, unda kechirasiz. Bo'ldi, kechirasiz. Rostdan azoblash xizmati bo'ldi bu. 21 ming layk. Biza qayerdan не то поворот qildik? Bilmadim, aka. Eslamayman qachon 21 ming layk yiqqanini.